Yo, bular hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Sani do'stlar, qarachum do'stlar, bugun biz sizlar bilan nima qilamiz, oddiygina Minecraft o'ynaymiz. Ya hazil do'stlar, bu hazil. Buni hisobga olmaysizlar, uzr. Oy, do'stlar, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Sani do'stlar, xush kelibsizlar meni yangigina videomga do'stlar. Bu kompyuterda ishlab charchab ketdim. Уже maktabimiz qurilyapti. Kim hech kim hatto ishlamabdi. Yo, tashlabdi, to'xtanglar do'stlar. O, mana do'stlar, siz ko'rmaysizlar. U nima deb yozgani ko'rish kerakmi, to'g'rimi? Yo, yozmabdi, boshidan ko'ramiz. To'xtanglar, adashmasam yozgan. Qachon o'ziga tashlab qo'ysa yozadi. Adashib yozmay qolganda do'stlar endi. Qani ko'raylikchi. Maktab qurilyapti. Buni hozir aytdim. Maktab qurilyapti. 100 ming so'mdan olib kelinglar. Ikkinchi temirchini uyi sandig'iga solib keting. Yo, bu birinchi temirchini uyi, chunki bu mani sevimli uylar. Ha, bo'lmasam ketdi. Qani, yana tuzoqqa tushmasligimiz uchun, ya'ni tuzoq bo'lishi ham mumkin, tuzoqqa tushmasligimiz uchun daraxt tomoniga qarshi qalabimizni olamiz. Yo, Gali agar tuzoqqa tushsanglar, urib berar. Yo'q, pak bo'lib qolishi mumkin. Mayli, manimcha tuzoq emas bu. Bismillah, ko'ramiz. Tuzoq emas ekan. Iye. Buni nimaga tashlab ketishgan temir? Mana temir tashlab ketsam bo'lardi-ku. Mayli, bo'lmasam temirlarni o'zimga olib, temir ham bor ekan. Temir кирка va obsidianlarni olamiz. Uzr. Yo'q, man 120 ming tashlab ketyapman. Chunki 64, 64, 120. 60ga 60 esa. Yo'q, 124 ming tashlab ketyapman. Qala bunday qilib qoldirib ketamiz. 64 ming. Yo'q, do'stlar, man tashlab ketgim kelmayapti-da. O'zimga izn kerak bo'lib turibdi hozir. Mani o'zi uyim ijarada-da, mebellar ijarada hali. Hop, hop. Nima qilsam bo'ladi, bolalar? Kaminga o'zib ketaylik. Voy, bo'lmasa bu buzilyapti. Qarang, bunday qilib 100 tashlab ketaveramiz, mayli. Bundan ham. Hoppa, hop. Yo'q. Biz undan ko'pini tashlab ketmaymiz. Masalan, bo'lyapti. O'zatiga 28. Yo'q, tashlab ketmang, bolalar, to'g'risini. Yo, endi maktab qurilishi kerak-ku. Endi savob bo'lar bir. To'g'rimi do'stlar? Mayli, tashlab ketdim. Qani bitta qishloqidan so'raymiz. Yo'q. Уже qach qorin tushib ketibdi. Mayli, men uyimga tezda borib olaman. Zombilarga qarshi bo'lib, yo, yuguramiz, yuguramiz, yuguramiz. Uyim oldida bitta creeper ko'rgan bo'lsam. Yo'q, bo'ldi. Endi uxlaymiz. Voy. Boshim charchab ketibman, u bola. Oh my God. Qishloqda o'tirib bir iltimos qilaman sendan. Qishloqqa gapirib olay. Qishloqqa. Ha. Sen videongga qatnashtiraymi? Qanaqa video bu? Video tushunmayman. Bitta quruvchilar jangi videosini olmoqchi edim. Xo'sh. O'shanga qatnashasanmi? E'tibor toptiray. Xullas, o'shanga qatnashasan. Mayli, qatnashardirman. Balkim qatnashmasdirman. Chunki meni ishlarim o'ta ko'p. O'zi bu uy ijarada, meniki emas. Senam ijarami? Meni mebellarim ijara xolos, lekin uyim ijara emas, chunki uyimni o'z qo'lim bilan qurganman. Nima, shunga maqtanmoqchimisan? Ha, bo'pti. Nimaga qishloq qilib izumrudni o'rniga temir tashlab ketishmoqchi? Gapni boshidan tushundim, patsajon. Asabim meni yomon. Tushunarli. Xullas, maktabga qurilish bo'layotgan ekan-ku. Ha, ungami? Qishloqligi temir ekan, a bizga esa izumrud ekan. Shundaymi? Ha, tushunarli. Iltimos, meni videoyimda qatnashtirma, iloji bo'lsa. Yo, mazami senga? Bo'pti. Bu obunachilarning fikri. Agar obunachilar qishloq qatnashsin deyishsa, qatnashasan, qatnashmasin deyishsa, qatnashmaysan. Bo'ldi, obunachilar, xullas, men videoga qatnashib kelyapti. Qishloq qatnashmasin deb yozib yuboringlar. Mayli, bunga поддержка uchun obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Xo'pmi? Bo'lmasa men xafa bo'laman. Chunki agar obuna bo'lib layk bosmasanglar, men buni videosida qatnashaman. Qatnashmayman, men malaymanmi? Xullas, obuna bo'lib layk bosib qo'yinglar, videosiga chiqishim mumkin, do'stlar. Iltimos, kimdir endi obuna bo'lib, obuna bo'lmay yana ketaveribdi. Ana men kanaliga kirib ko'ruvdim. Chunki men buni eng yaqin do'stlardan biriman. Albatta Minecraftda. Hayotda ham albatta. Mayli, ko'p sayravording, bo'pti. Ey! Bo'pti. Hazillashdim. Shundamisan, patsajon? Ha, hop. Do'stlar, iltimos obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, qishloq to'g'risini aytsam. Para pa para pa para pa para pa para pa para. Ijarachiga berib ketaymi ya? Ana shu ijaraga oluvdim-da, qarabchiman. Bo'lmasam birovimiz qani ketdi. Olish esimdan chiqdi, chunki yangi narsalar keluvdi. Men ham o'g'il do'stlar. Da do'stlar, men ham o'g'il bu narsalarda qolib ketmay deb o'yimdan X-tag izumrud oldim. Hop, qishloqlar kim qaraydi bu o'tga? Ikkalamiz qaraymiz. Nima xizmat kerak? Mebellarni sizlardan ijaraga oluvdim, sizlardami? Mayli, bugun endi ya, qarachi, 3-may bo'lgan uchun ijaramizdan kechordim, to'g'ri, qarzingdan kechordim. Qarzimizdan kechordim. Rahmat sizlarga. Gapirish bilishmadi, to'g'rimi do'stlar? Nima deding? Yo'q, eshitma. Mana o'sha narsalarni bu yerdan olganman. Hop, unga ancha narsalar olib ketaman. Mana bu nechta izumrud turadi? Nechta izumrud turadi deyapsanmi, patsajon? Atiga ikkitagina izumrud turadi. Ikkitagina izumrud deyapsizlarmi? Ha, patsajon, ikkitagina izumrud xolos. Yo'q, bo'ldi, ikkitagina izumrud ekan. Chunki bugun men tug'ilgan kunim 3-may. Nima qilishim kerak? Iyi, qishloqlar yo'qolib ketdimi? Mayli. Qishloqlar tashqaridan ishini bajarib gapirishayotganda manimcha. Mayli, gapirib berishyapti kuzatuv. Balkim man bitta orqasidadir. Menga farqi yo'q. Xullas, amaldagi aksiya hamma narsa izumruddan. Qishloqlar tezda kelib olinglar. Ha, qishloqlarni biz savdosi bilan shug'ullanyapti. Anavimi? Ha, ana ikkitasi gapirib. Ha, Golba. Ha. Do'lmalami? Ya bo'ldi, kechira. Ha, bo'pti. Gapirib oling, aksiya qiling. Ha, bizim otxonalarni Ya. Kompyuter как раз kerak. Noutbukim ikkita shart emas edi. Soat kerak, globus kerak. Yo'q, globus uncha sekin sinadi. Globus kerak va mana bu pul kerak. Yo'q, hamma narsani oldim. Вообще qaranglar. 2 ga 2 4 8 10 ta izumrud bo'lar ekan. 10 ta izumrud qayerda? Tashlab ketamiz. Domamizga tashlab ketamiz, qarang. Biroz domamizga tashlab ketamiz. Nechta edi? 10 ta. Bo'ldi. Jo'magan. Apshti pullarni olishyapti. Do'stlar, hozir man bitta rejam bor. O'g'rilik qilib pullarni o'g'irlab. Qoch, qoch, qoch. Tilab qoling. Tilab qoling. Yana otdan surib qolish kerak do'stlar. Yo'q, ularmasmi? Shunday qilib olaydi. Kirishdimi? Yo, mayli, botdan surib qolish kerak. Galenga tengri bo'lib qo'y. Bechora Galen bizdan endi qutqarolmay o'lib qolmasin, o'lib qolmasin. Tuk. Ko'p narsalarni o'rnataman endi. Uyimizni, короче, cho'tka qilib bezataman. Yo, oh my god. Oyog'im qattiq tushdim, lekin bo'ldi. Yo'q, hozirchalik keraksiz narsalarni mamtga qo'yib qo'yaman. Hop, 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 hop. Hozirchalik shular kerak emas. Mana shu narsalarimni o'rnatib olishim kerak. Kirka kerak, kirka. Oqitdan ham ozgina shunday olaylik. Hoppa. Chunki men anchadan beri ovqat yemayapman do'stlar. Birinchi bo'lib noutbukimizni almashtirib olamiz kompyuterga. Hoppa, yaxshi. Mana soat o'ynatsak, qatga o'ynatamiz. Yo'q do'stlar, qatga o'ynatamiz. Momochani zo'r chiqib qoldi. Mana o'ynatamiz. Chiroyli bo'lib turadi. Yo'q, qaranglar. What? Bo'ldi, mana shunday qo'ysak. Qo'yamiz. Globus, globus. Hozirchalik menga globus kerak emas. Maktab qurilgandan keyin endi menga globus kerak bo'ladi. Ustozim tug'ilgan kuniga sovg'a qo'raman. Hoppa, mana. Hamma narsani yasab bo'ldim. Uyim ozgina bo'lsa ham chiroyli bo'ldi, короче. Endi yomon narsalarni shal yerida qo'yib ketibdi. Kerakli paytda ne noutbukim o'rnataman hozirchalikka, chunki menga kerak emas. Men qachqo'rin stream qilaman, chunki Minecraftda albatta stream. Onam. Hop. Hop, bo'ldi. Ketdi endi bolalar. Sayohat qilamiz, qishloq bo'ylab sayohat. Hop, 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 hop. Yumalon. Do'stlar, hozir men ikkinchi temirchini uyiga kirayotganim sababi maktabga bergan pulimni olib ketaman. Xullas, nimaga desanglar, men u maktabga pul qo'shmayman, chunki menga o'zimga anchagina pul kerak, chunki men kompyuterga Wi-Fi chekib olishim kerak. Da do'stlar, maza qimmat 5G Wi-Fi olaman va PlayStation ham olaman. Hoppa, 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 ketdi do'stlar. Ketdi. Yo'q, endi mana ketdi. Ketdik. Yo'q, Xullas, men maktabga pul qo'shim kelmayapti, chunki men aniq bilaman maktab ishim g'alati qilib qurishadi. No, zo'r qilib qursa ham men maktabga pul qo'shgim umuman kelmayapti do'stlar. Undan oldin sizlar короче kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos qilaman sizlardan do'stlar. Hoppa, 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 hoppa. Chunki menga o'zimga anchagina narsalar kerak, anchaga ishim kerak, короче. Saqlayman. Hamma o'tda hozir bir minut do'stlar, zo'r. Hop. Mana bu izumrudlar olamiz va mamga joylash boshlaymiz. Bir stakanga o'zimga. Nimadir ishlataman. Hop do'stlar, videomiz shu joy o'zida yakuniga yetadi. Sizlar ungacha kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr do'stlar. Keyingi videoning ikkinchi qismida xudo xolasa ko'proq qisqacha emas, xullas ko'proq video qilishga harakat qilaman. Hammaga xayr do'stlar.